Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar. Reportyor ko'rsatuvi yana efirda. Mana 2017-yilning so'nggi dekabr oyi ham o'tib boryapti, yil yakunlanmoqda. Bu yil juda katta o'zgarishlar va yangilanishlar yili bo'ldi deb bemalol aytish mumkin. Eng asosiysi xalq bilan muloqot va inson manfaatlari davr talabi ekanligi oydinlashdi. Bugungi dasturimiz ham xalq manfaatlarini o'zida ifoda etib, yangi yil bayrami arafasida bozorlarimizdagi narx-navolar masalasi va iste'molchilar haq-huquqlariga bag'ishlanadi. Hormaylar, assalomu alaykum. Sharchasizmi? Siz yaxshi. Anchadan beri bu bozorda sotuvchilik qilasizmi? Yo, bular sotuvchi emas. Ha, sotuvchi emasmi? Ha. Bular ham sizga qarashlik bunda? Yo, surat yo'q. Guruchlar qanchadan bo'ldi? Guruchlar 7.5 ming. Narxlarni qo'ymaganmisiz? Endi hozir keldi. Endi mana qop tashaymiz, har kuni olinadi-da. Endi qo'yamiz. Ha, soat 10 bo'ldi-ku. O'zi 10 da kelasiz. Ha, 10 da boshlanadimi? Kartoshkalar qanchadan? Kartoshkalar 2800, 3000 so'm, 3300 so'm. Bular qanchadan? Bular 3000 so'mdan. Farqi nima? Bu arzon, bunisi qimmat sababdan sartarovka qilinganda. Piyozlar qanchadan? Piyozlar 1.5 aka. 1.5 mi? Bu lekin mayda yirik aralash. O'z qayerdan olib kelasin? Qo'liqdanmi? Elga xizmat ham beradi. O'zimiz mol olib kelmaymiz. Elga xizmat qanchadan beradi bu narxi? Shu 1.5 ming beradi, 1.5 ming. Biz oylikda ishlaymiz. Aha. Assalomu alaykum. Aka xormang, charchamayapsizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Biz mahalla telekanallari reportyor ko'rsatuvidan yangi yil bayrami arafasida bozorlardagi narx-navolar masalasiga to'xtaldik bu mavzuyimiz orqali-da. Qanchada mana olmalar qanchadan sotyapsiz? 12 ming. 12 mingdan? Sababi nimada bu? Qayerdan kelgan? Qayerdan olmasiz? O'zimiz O'zbekistondanmiz. Ya misol uchun qaysi nimaniki, tumanniki, yo Begoboddan kelganmi, yo Kichinozdanmi? Farg'onaniki. Farg'onaniki bu. Aha. Marg'ilon. Bunisi qanchadan? Krepsum, baxmalli uzum. Nechi puldan? 8.5 ming. 8.5 ming. Baxmalliki, Jizzaxniki. Bir xil sotuvchilar yangi yil bayrami yoki boshqa bir bayramlar arafasi narxlarni ko'tarib olishadi-da. O'zgarish bo'lmaydi. O'zgarish bo'lmaydi. Bo'lsa 1000 so'm bo'ladi, undan baland bo'lmaydi. Aholi qanday qabul qilyapti bu narx navoni? Yishyapti, Xudoga shukr. Normal. Ketyapti. Terminal qo'yib qo'yganmiz. Biz tanqid uchun kelmadik. Bu reportyor tank yo'q, biz unaqa jarima to'latish uchun kimgadir og'irlik qilish uchun kelmadik. Bu yaxshi niyat, haqiqatni aytib o'tishdi, bayram arafasi. Bir odamlarni kayfiyatini, mana aholini kayfiyatini va mana bozorlardagi narx-navolardan aholi qay darajada qoniqyapti mana. Bir xil bayramlar arafasi haqiqatdan u xabaringiz bor, narx-navolarni ko'tarib olishadi-da. Bu narsa aholining murojaatlariga sabab bo'lyapti-da. Ana shu bo'yicha keldik. Qanday o'zingiz sotuvchimisiz? Nima sotasiz? Pomidor sotaman, zelin sotaman. Keling mana. Pomidorlar qanchadan sotyapsiz? Pomidorlarni mana bu 4 ming sotyapman. Mana bunisi 3 ming. Anonisini 2.5 qilib beraman. Bular qayerdan keladi? Bular O'lqo'rg'on o'zimizning nesli pomidorlar. Ha. Joydan olib kelasizlar? Qibraydan keladi. Xalq qanday qabul qilyapti? Narxini misol uchun aytganingizda. Yo, narxiga yaxshi. Sovuq bo'lganiga yopib qo'ydik-da, bodringlarni ham. Qisqa sovuqroq. Lekin narx-navomiz yaxshi. Mana shu tinchlik, hech kim xafa bo'lmayapti. Xursand hammamiz. Mana bozor rahbariyati, ma'muriyati kelib, misol uchun shart-sharoitlarni o'rganib qarab turishibdimi? Qarab turishibdi. Keyin anaqalarimizni ham narx-navolarga ham nazorat qilishadi. Har kuni narxlarni qimmat sotmanglar, xalq qiynalmasin deyishadi. Xo'p, deb biz bajaryapmiz. Hozir ani bankalar sal tushib qopti. Agar iloji borsa shularni anaqa qilmang, tushirtirmasdan iloji bo'lsa. Bu anaqa deydi, mashina prigotovleniye. Ha, uyda tayyorlangan. Endi xabaringiz bor, mana botulizm kasalligi bordi. Bu narsa men ham ko'rib anaqa qilyapti. Yo, mumkin emasligini bilarkansiz. Nega sotyapsiz? Bir ochib qo'yaman. Men sotmayman, men sotuvchiman. Yo, sotuvchimasiz, kimsiz siz? Siz xodimim. Ses xodimi? Ses xodimi bo'lib turib, hozir bu yerda mana. Yo, bucha bu narsa. Uyda tayyorlangan banka. Olib ketish kerak edi-da buni. Aha. Prosta olib ketadi, bu qo'yib sotuvga qo'yilmagan, taxlab turib tushirib qo'yibdi. Shu hozir olib tashlab deb urishibdi hozir. Qonun hammaga birdek barobarda u. Ses xodimiga ham, sotuvchiga ham. Endi mana SMS'lar orqali kelyapti telefoningizga-da. Botulizm kasalligidan ogoh bo'linglar. O'sha uyda tayyorlangan konserva mahsulotlardan tayyorlamaslik kerak. Yoki o'sha zavodda chiqqan o'sha o'zini maxsus
sertifikatlangan konserv bankalardan o'sha mahsulotlardan foydalangan ma'qulda. Bu narsaga menimcha alohida e'tibor qaratish kerak. Biz oldirib ana qotdik, ertalab qusqa hozir qo'yib turamiz, olib tashlaymiz deshkaniga, hech ana qila olmadik, ulgurmadik, to'g'risini aytsam. Lekin yo'q, buni bartaraf qilamiz joyida. Bu yerdan xalq iste'mol qilyapti, aholi iste'mol qiladi. Ularning salomatligi bugungi kunda hali dorzarb masala, suvor masalada. Akasi qayerda ishlaysiz? Bozor ma'muriyatidan. Bozor ma'muriyatidan. Ism sharifingizmi? Familiyangiz? Mirzayev. Mana siz ma'muriyat xodimi ekansiz, qanday sharoitlar yaratilyapti? Aynan sotuvchilarga, tadbirkorlarga. Narxni olib pasiyotda endi sekin-sekin dehqonlar kelib savdo qilishyapti mana. Yaxshi sharoitlar hammasi joyida, cheklov vaqtida berilyapti, o'zingiz to'lashyapti hammasi. Qilatli kerak bo'lsa, mana joylar bor, bemalol ichkariga muzlab qoladi-yu narsalar, o'shaning uchun joylar yaratib berganmiz ichkariga. Hamma narsasi yaxshi joyida. Bayram arafasi ko'p dehqon bozorlarida biroz narx-navolar oshib ketadi-da. Buni sababi nimada va sizlar mana shu narsani nazorat qilib turasizlarmi? Nazorat qilib turamiz, o'sha narx-navoni pasaytirishga harakat qilamiz. Endi spros bo'lgandan keyin ozgina narx ko'tarishga harakat qilishadi. Shuning uchun belgilangan narxlardan, cheklangan narxlardan ko'tarmaslikka harakat qilamiz. Har tadbirkorlar bilan suhbatlar uyushtirib turamiz, olib kirib gaplashib. Demak, talab qancha ko'paysa, taklif ham shuncha ko'payarganda. Iste'molchilar ko'paygan sari narx-navo ham oshar ekan. Bevosita narx-navolar haqida gap ketdi. Mana shu sotuvchilarimiz turgan rastalarni o'zini narx-navosi bordi. Bu davlat tomonidan belgilab qo'yilgan. Bu hozir qanchadan to'lashadi bular? 1 metrga mana 14300 so'm to'lanadi quruq mevaniki. Quruq mevaniki. Bitta rastanikida 1 metrga. Sabzavotga 5000 so'm. Sabzavotni 1 metrga 5000 so'mdan. Bu kunlik to'lovmi? Kunlik to'lov. Keling, go'sht rastasiga kirib, sharoitni o'rganib chiqamiz. Go'sht mahsulotlarini belgilangan narxi qancha o'zi? 34 ming so'm. 34 ming so'm. Hozir qanchadan sotilyapti mana bozorda? 34 ming, 5000. 42 minglik, 39 minglik narxlar u go'shtni lahmini sotiladi. Ha, go'shtni lahmini sotiladi. Средний нарх лекин 34 ming. Assalomu alaykum. Aka xorim, qalay yaxshimisiz? Sotchimisiz? Biz mahalla telekanalida reportyor ko'rsatuvdan. Bayram arafasi bozorlardagi o'sha narx-navolar masalasida kelgandik. Mana kalbasa mahsulotlari, mana so'nggi paytlarda internetda, ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'p shovchilar bo'lyapti. Aynan uni sifati, muddati o'tib ketganligi bilan bog'liq muammolarni gapiryapti-da. Bu yerda qanday? Bizda Moskvskiy delegatsiyasi mahsulotlari hammasi tekshiruvdan o'tgan. Hammasi ishonchli mahsulotlar. Hozir mana 34400 va 35500 mana 37000 gacha narx-navolar belgilangan ekan-a. O'zi davlat standarti bo'yicha qanday narx-navolar? Bu o'sha anaqa standartlarga javob berilgan narxlar-da bular. Bu nimaga asoslanib qo'yilgan narxlar? Yo'q, o'shodi tekshiruvda hammasi o'tkazib, belgilangan tartibda. Belgilangan tartibda hammasi go'sht standart bo'yicha. Endi bitta narsa iste'molchi haq huquqlari degan narsa bor-da. Kimdir kelib, bu yerda narsa oldim, demak, iste'molchiga aylanadi va uni muddati, yaroqlilik muddatini surishtirish kerak. Bizda qanday sizda? Milliy magazin har kuni svejiy mahsulot keladi. Oddiqiyu. Ha, har kuni keladi. Svejiy keladi. Любой mahsulotni ko'rishingiz mumkin. Hammasini datasi bor har bitta mahsulotda. Bugungi svejiy 12-dekabr. Mana 12-dekabr holatiga ko'ra. Demak, har bir mahsulotda mana bunaqa texnologlarni nomeri bor. Bizda 3 ta texnolog. Bu nimani bildiradi? Bizda 3 ta texnologda, har bitta anu chiqargan texnolog o'z anaqa mahsulotiga javob beradi. Shuning uchun har bitta mahsulotda bor bu narsa. Sotilmay qolgan, eskirib qolgan mahsulotlar qayerga ketadi? Uyga olib ketamiz biz o'zimiz. Uyga olib ketasizmi uni? Yoki qaytarib beriladimi o'sha? Yo'q, qaytarib berilmaydi. Buni zavodimiz anu o'zida tekshiruvi bor. Har 5 kunda kelib turadi. Shuni bog'lab 5 kunlik narsa bo'lsa, uni o'zi olib ketadi u yerda. Bu narx-navolar qachondan beri mana shunday narxda turibdi? 3 oydan beri. 3 oydan beri? Mana bu yerda narx o'zgargan ekan-a. Bu 66700 narxi qachondan u o'zgardi? 15 kun bo'ldi. Chegirma masalasini kim hal qiladi? Zavodda o'zida hal qilishadi. O'zlari nima qiladi? Tushirib berishadi narxni. Bizda firmaning magazinni, u zavodda o'zidan hamma narx-navolarni tushirishadimi, oshirishadimi u yoqda hal qilishadi. Kalbasa mahsulotlari va sut mahsulotlarini
bu yerga kelguncha belgilangan tartib tekshiruvi qanday o'tadi? Bu yerda bular o'zi zavoddan olib kelganligi uchun bular o'zining sertifikati bor, qog'oz bo'ladi. Sertifikat naqladnoy bilan kelishadi. Biz mahsulotlardan olib laboratoriyamiz bor, tepada laboratoriyaga beramiz. Laboratoriya xodimlari bularga qog'oz berishadi. Asosiy anaqa zavoddan kelayotgani uchun zavod o'zi tekshirib, keyin bularga yo'llama bergani uchun shu qog'oz orqali yana biz ham kirganimizda har kunligini kunligida tekshiramiz. Assalomu alaykum. Hormang. Tovuqlar yangi yo'ldikimi? Charchamayapsizmi o'zingiz? 19 mingdan sotilyaptimi? Ha. Yaxshi. Terminal bor ekan-a? Olib qo'ying mashinaga. Ha, yaxshi. Zo'r. Buni sifati, muddati tekshirilyaptimi? Yo'q, hech emas. Mana spravkalar bor. Sanitar holatiga nima deyapsiz mana bu joyni? Bu mahsulotligingiz hozir prosta endi kelib, endi ochib qo'yishadi. Mana mana bitta nimaligi bor, xolodilniklar ichkarida. Olib chiqib, shu yerda artib, surtib, tozalab, hammasini taxlab qo'yishadi. Buni lekin bunaqa turmaydi. Hozir endi yaqinda kelishgani uchun ochib hammasini qo'yishadi. Bunaqaga biz lekin yo'l ham qo'ymaymiz. Biz tozalab hammasini qilishadi. Bo'lib-bo'lib sotishadi. Ko'p narsalari bo'linadi mana bu. O'zi mana ko'rdik hozir rastalarda o'sha laboratoriyani ma'lumotnomasi qo'yilgan ekan, bu yerda qo'yilmagan ekan. Sababi ham bor. Hozir mana bozor ma'muriyati aytib o'tishdi, mana rastalarga ham pul to'lashadi, mana. Qancha to'laysiz? 9400. 9400? Belgilangan narxda chetlar endi. Bular 9400 to'lar ekan-da bu yerga. Bu endi qayta ishlangan u tuzlama-ku, o'shani 9400 bir nechta. Shunaqa to'lanadi. O'zi davlat tomonidan belgilangan narx qancha o'zi? Shunaqa davlat tomonidan belgilangan. 9400-da bu. Tuzlamaniki. Nega tuzlamaniki qimmat uni? Bunda shunaqa chiqarilganda endi ana. Demoqchiman, aksincha sabzavotdan ko'ra kamroq joy egallaydi-ku. Unga qaramaydimi yoki? Yo'q, unda emas. Gap haligi sotilayotgan mahsulotni turida-da endi. Siz xodimi ham shu yerda mana uyda tayyorlar ekansiz. Buni sanitar holati qanday kechadi? Biz buni laboratoriyaga analiz olamiz, namuna olib. Har biridan namuna olasiz. Har biridan namuna olinadi. Qo'llariga spravka beriladi. Har kunligida spravkalari bor. Bu SESdan berilgan-a? Yo'q, buni laboratoriya beradi. Laboratoriya beradi. Laboratoriya xodimlari berishadi. Yana kunligida olinib, tekshirilib, agar laboratoriyani spravkasi bo'lmasa, biz umuman savdoga qo'ymaymiz. Bo'z bozorda mana mash iste'molchilarning ehtiyojidan kelib chiqib, hamma sifatli mahsulotlarni yetkazib beryapmiz. O'ziga yarasha mana narxlar chegaralangan narxlarda sotishyapti. Hamma mahsulotlar boshqa joylarga borib yurmasin deb mana shularda sharoitlar yaratilgan hammasi. Qadrli tomoshabinlar, mana Bo'z dehqon bozoridagi bayram arafasidagi narx-navolarni ko'rdik. Bizni biroz ajablantirgan narsa, sabzavotlarda narx-navosi yozilmagan ekan. Endi navbatdagi dehqon bozoriga o'tamiz. Ketdik bo'lmasa. Iste'molchi bormi, demak uning haq-huquqlari, manfaatlari bo'ladi. Albatta bu qonun doirasida himoyalanadi. Biz hozirgina Bo'z dehqon bozoridagi sharoitni o'rgandik va u yerdagi xaridorlarni, sotuvchilarni hamda bozor ma'muriyati vakillarini fikrini eshitdik. Endi navbat aviasozlar dehqon bozoriga. Keling, u yerdagi bayram arafasidagi sharoit bilan tanishamiz. Assalomu alaykum. Hormang, qalaysiz? Narxlar qanchadan? 3300 so'm, piyozach. 1800 ana. Qadrli tomoshabinlar, yana bir bor eslatib o'tamiz. Biz aviasozlar dehqon bozoridamiz. Albatta, bayram dasturxonini tortsiz, shirinliksiz tasavvur etish qiyin. Keling, ularning narx-navosi qanday ekan? Tanishamiz. Bu shirinliklar, tortlar necha pul narxi? 20 so'm. Buni o'zingiz tayyorlaysizmi? Bayram arafasi. Ba'zi bir bozorlarda narx-navo keskin oshib ketadi-da? Yo'q, bizda normal anaqalar, normal. O'sha narxda turadi sizlarda. Har kuni laboratoriyadan o'tadi? O'tadi, o'tadi. Ma'lumotnoma bergan sizga? Har kunlik. Beradi, beradi. Sizda bormi hozir? Anaqa zakazlar. Topshiramiz deb. Avaka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ana iste'molchisiz, siz narsa olasiz, mahsulot olasiz. Qanday sharoitlar berdi? Yaxshi. Doim kelib turasizmi? Har doim sizlardan olaman. Sababi nimada? Bu yerga kelib tushdingiz. Sababi tortlari shirin. Maqul. Yaxshi, odam mazza qiladi. Ha, yaxshi tayyorlangan. Har doim mazza qiladi. Yangi? Yangi.
Bitta olgandan keyin eski bo'lsa hech kim kiymaydi u yoqqa. Kiymaydi. Demak, mana shu iste'molchilar ko'pligini sababi ham, xaridorlar ko'pligini sababi ham yaxshi mahsulotda. O'ziga jalb etadi. Narx-navosidan qay darajada qoniqasiz? Normal, necha unda qimmat emas. Endi oz qimmatga ham oshib ketgan shakarlar yo'q, tuxum, o'sha hisobiga mana masalan 2 ta emas. Qanchaga olyapsiz hozir? 32 ming so'm. 32 ming so'm? Bu sizni har tomonlama qoniqtiradi. Xaridorlar eng asosiysi mamnunmi? Mana olayotgan mahsulotidan. Xalqqa yoqadiganlar, o'rtacha, bunaqa baland emas. Siz bozor ma'muriyatidan? Bozor ma'muriyatidan. Qanaqa lozim ishingiz? Bozoriy va savdo madaniyatini yaxshilash bo'limi. Ism familiyangiz nima? Hakim Botir Abdusamovich. Botir aka, biz mahalla telekanali reportyor ko'rsatuvi. Aviasozlar bozorida mana sotuvchilarga yaratilayotgan sharoitlar qanday deb o'ylaysiz? Bayram arafasida taraddud qanday? Shu bayram kayfiyati yaxshi. Odamlar norozilik kayfiyati yo'q, hamma xursand. Mana issiq sharoit mana ko'rayotganingizdek. Sifat kafolatlanmagan, sifat buzilgan, bo'lmasa zaharlanish holatlari bo'lgani yo'q hali. Bizning maqsadimiz bayram arafasidagi narx-navolar masalasi. Qanday nazorat qilinyapti bu? Hammalarga anaqa yozib qo'yganmiz, narx-navolarni. O'sha narx-navo bo'yicha mana soliqchilar. Lekin sabzavotda ko'rmadik narx-navo yozilganini. Hammaga yetib chiqilgan. Mana ham yaxshimisiz? Mana siz iste'molchisiz, xaridorsiz. Qanday sharoitlar? Narx-navolardan qoniqayapsizmi? Nega? Retga chiqamiz. Nega qimmat? Buni masalan guruch. Xo'p. Qimmat deng. Hozirni nimalarga kirsangiz 10 ming, 12 ming bu hodislarning kelishini bilishgan bo'lishi mumkin. O'zi qanchaga olardingiz guruchni? Men 4 ming, 3 ming, 3.5 ming har xil bo'ladi. Qaysi bozordan olardingiz? Masjiddan men bozor qilaman har doim. Mana hozir bu narxlarcha hozir qo'yildi. Siz umuman boshqacha kiyimni, boshqacha bo'lishini prosta keling. Yoki ertaga keling, hali kamerasiz ko'rasiz. 8 ming, 10 ming bo'lib ketdi guruchlar. Bayram arafasi shunday bo'ldimi buni? Har doim bayram arafasi hamma narsa qimmatlashadi. Hamma narsa. Hali men shu yoshga kirgan bo'lsam, 55-56 ga kirganman. Biror marta bozorda narx tushdi degan gapni eshitmaganman. Faqat o'sha. Biror marta bir murojaat bo'lgani yo'q, narx-navo. Men murojaat qilganman sizlarga. Men hozir gapiraman. Tepaga chiqib, o'sha nalogga anaqasiga kirib murojaat qilgan soliqchilarga. Soliqchilar aytgansiz shu bo'yicha. Aytganman, shakar bo'yicha aytganman. Shakar narxi 5 mingdan oshib ketganda men aytganman, yosh bola bilan pensionerlar endi shirin narsa yemas ekan deganman. Nimaga shakar o'zimizda O'zbekistonda chiqariladi-da, narx osmonga chiqib ketyapti deganman. Opa, sizga arzoni kerakmi? Ana orqaga o'ting, shu yerda bor dedi. Borsam u to'naqa narsa yo'q. Men aytsam tamom bo'ldi. Tamom bo'lmaydi. Berishadi, ikki qopini sotishadi. Qolganini orqada mashinada olib ketib, boshqa yerda qimmat narxda sotishadi. Men buni o'zim guvohi bo'lganman. Ba'zi shunaqa odamlar chiqadi-yu. Keldingiz, misol uchun to'g'ri sizga nima qildi? Hech kim narxini o'zgartirib, boshqa qo'ygani yo'q-da. Mana hozir bizlarning gapimiz yolg'on bo'lsa, bir yana xuddi o'sha ayol aytgandek, mana hozir shuni rasmga olib turib, yana kelsangiz shunaqa turgan bo'ladi. Sotuvchimisiz? Yo'q, yo'q, yo'q. Siz bozor ma'muriyatidansiz? Narx endi qo'yilyapti. Biz hozir kelganimizda narx ham yo'q edi-da bu yerda. Yo'q, narxlar. Aravamandi, o'sha egasi chiqmadi qoldi. Ya, biz bu yerga kelib oldik aka. Bu bo'yicha hozir mana akaga savol ham berdim. Narx-navo yo'q ekan. Sababi nimada deb. Bu yerga ham hozir qo'yildi-da. Qancha to'laysiz mana shu joyga ijara haqqi? Ijara hozir bitta joyga 18.5. 18.5 ming? Shu joyga? Belgilangan tartibda shunday shunaqami narx? Buni o'zlari ham tanishgan bo'lishlari kerak. Men bundan savdo bo'limi bor. Kelib qog'ozlar ko'rsatib o'zingizni. Narxni endi qo'yapsizmi? Tushib qo'ygan qo'yib qo'yaman. Tushib qolmagan, qali qo'ymaganingiz endi qo'yasiz. 42 mingdan bu odamlar. Bu qayerdan keladi bu? Namangandan. Namangandan o'z olib kelasizmi? Yo'q, kelib berishadimi? Berishadi. Bu ikkinchi qo'lmi? Ikkinchi qo'l. Xaridorlar, iste'molchilar narxidan qay darajada qoniqyapti? Normal, ne olishotdi, tushib beryapmiz. Terminal bormi sizda? Hozir yo'q, buni qilamiz, bo'la hodisa yo'q. Qachon qilinadi bu? Sizga yana bitta gapimni aytib ketaman. Bozordachi, mana mana bunaqa pastroqlarga qo'yib narx sotishadi-yu, shularcha arzon sotishadi-da, mana bunaqa bir lavkada o'tirganlar. Shularga tinchlik berishmaydi, sharoit yaratib berishmaydi. To'lov to'lamasdan, qonunga bo'ysunmasdan o'tirsa kerak-da ular. O'shaning uchun ularni qo'yishmasa kerak. Shuning uchun tursa bo'ladi-yu. Balkim bular mana bu joy sotib olishga qurbi yetmas. Lekin bir kunlik patent anaqa patent to'lansa qurbi yetadi. Voy, olmasdan sizga bozorga qo'yishmaydi, qo'rqmang. Hatto olmasdan hech kim bozorga savdo qilgani qo'yishmaydi. Xolos bozor ichida savdo qilyaptimi? Prosta u pirlavka olishga qurbi yetmagan. A pirlavka olmaguncha bu yerdagi savdogarlar qo'yishmaydi.
Bularni bozorni o'ldirishadi ular. Demak, o'sha yoyma savdo joylarida ham pul olishadi, to'lov olishadi. Olishadi. Bu territoriya-ku. O'zi umuman yoyma tarzida o'tirish amaldagi qonunchilikka to'g'ri kelmaydi. Kelmaydi, lekin ular arzonroq sotadi, bizga to'g'ri keladi. Aholini ham o'ylash kerak-da. Demak, doimo muntazam kelib turasiz bu yerga. Muntazam kelaman. Hozir mana olma, sabzavot, meva-chevada narxnoma qo'yilmaganiga endi qo'yishdi. Oldin bormi o'zi? Bo'ladi. Yo'q, narxnoma yozib qo'yiladi. Yozib qo'yishadi. O'sha katta narx yozib qo'yishadi-da. Xoling, oning xolingiz, siz o'zingiz bilasiz. Bo'ladi, yozib qo'yishadi. Yoki bo'lmasam bitta narx yozib qo'yishadi-da, sotayotganda boshqa narxda olishadi pullar. Keyin ko'rasiz, u yerda qimmatu falon, pistadon deyshin, bab 2000, 3000 qo'shib olishadi. Bu asosiy kamchilik hisoblanadi. Joy qilish, paradga o'rnatish bu kerak hamma uchun. Lekin narx-navoni kuzatish, balansda ushlab turish bu eng kerakli aholi uchun narsa. Bizda kursuni asosiy maqsadi ham shu. Bayram arafasidagi narx-navoni balansi. Bizning asosiy mavzuimiz ham shu. Nimagadirchi men chet elda ham bo'lganman-da. Chet elda bayram arafasi hamma narsaning narxi tushadi, a bizda 2 barobar ko'tariladi. Nega ko'tarilmaganiga qaytib tushmaydi. Qadrli tomoshabinlar, hozirgina xaridorlardan biri murojaat qildi, ya'ni bodringlarning narxi 16 mingga chiqib ketgan ekan. Bu bayram arafasi oldida shundaymikan yoki yo'q? Keling, vaziyat bilan qiziqamiz. Bodringlar qayerda sotiladi aka? Hozir 16 ming. Qayerda bor? Qayerda bor? 5 kilo kerak. 5-6 kilo kerak. 5-6 kilo kerak. Bormi sizda? Mana bordi. O'sha 16 minglik bodringlar. Bering. Keling, aka, men aka, aka, keling, nima qilasiz? Qayerda bor? Bering, 5 kilo, 6 kilo berasan bodring. Bor. Ha? Pul bo'lmasa, oldingizga kelmayman-ku. Pulingiz bormi deganingizni qarang. Berasan, keling, keling. Buni bekitib qo'yishining sababi nimada? Bekitib qo'yganingiz. Narxi nima uchun qimmat? 16 ming. Bu da qimmatda. Qachondan beri 16 mingdan sotyapsiz? Kechadan beri. Kechadan beri? Sababi nimada bu? Narxni keskin oshishining sababi. Gaz yo'q chiqqanda shu. Oldin qanchadan sotardingiz bodringlarni? Shu yozda 1000 sotildi, 2000 sotildi. Yozda 1000 sotildan sotildi. 3000 dan ham sotilgan paytlar bo'ldi, ha? Bir oy oldin qanchadan sotildi? Bir oy oldin. 7000 sotildi. 7000. Bu narxini oshishining sababi o'sha tbilisilarda gazni yo'qligimi yoki bayram arafasi shunaqa narx oshib ketdi? Gaz yo'qligi yetishtirish qiyin bo'ladi. Ta'minlar osonroq yetishtirish. Nozir dedi. Nozir. Suvga yo'qroq bodring. O'shaning uchun. Mana siz xaridormisiz? Xaridorman. Xaridor sifatida. Xaridor sifatida 16 ming bodring sizni qoniqtiradimi? Qimmati? Nima qaram, yozga qamab qo'ygan salonim degan yaxshi. Assalomu alaykum. Amakxorning. Xaridorsiz, shu ko'p kelib turasiz bozorga? Ha, kelib turaman. Qanday narx-navolardan qoniqasizmi? Barmasgina oshgan. Bayram arafasida narxlar oshmadimi? Oshib qoldi ko'p narsa. Qancha oshdi? Qaysi mahsulotlar aynan? Guruchlar oshib ketdi. Oldin qancha edi? 2600 edi. 4800, 5000 gacha chiqib oldi. Inson manfaatlari har narsadan ulug'. Bugun demokratik davlat va fuqarolik jamiyati qurish yo'lida mamlakatimizda ana shu inson shani va qadr-qimmati eng oliy qadriyat ekanligi o'z isbotini topmoqda. Shunday ekan, aholining murojaatlari, ularni o'ylantirayotgan va qiynayotgan masalalarga befarq bo'lmasligimiz lozim. Zero, har bir murojaat ortida inson manfaatlari yotadi. Efirda reportyor ko'rsatuv edi. Salomat bo'ling.